Assalomu alaykum, obunachilar. Ina bir dana ikki eshigimiz, bir dana darvozamiz bitdi. Xudo xohlasa, Urganchga qo'yamiz, установка qilamiz ertang. Listlar 1-2, zamoqlar ham Sora firmasidan bo'ldi. Ничейка larni bosib, lazerni lista ham boshayna bo'ldi ina. Xudo xohlasa. Ajoyib etib ishlab qo'ydik. Orqalari alifon bo'ldi. Kim shunday sifatli xizmatlarga ega bo'lsa, ekranda telefondan qo'yamiz, bemalol bog'lanaverasizlar. Keyin bu hamda ish jarayoni ketib turibdi. Darvozamiz краска deya. 1-2 list markasi alifon bo'ldi. Haytek basom kandizlar bo'ldi. Keyin bu yandan birimiz yana дежурка bosiladigan shu A firmamiz nerdan? Istanbulchadan. Bu anda ish jarayonlari. Kim shunday sifatli xizmatlarga ega bo'lsa, ekranda telefon nomeri qo'yamiz, bemalol bog'lanaverasizlar.